31-май Өзбекистан ва Кыргызстан чегерасыда жайлашкан Чашма булагы алдыда икки мамлекет фукаролары ортасыда зиддият келип чыкты. Кыргызстанның Баткен вилоятыга туташ Фарғона вилояты таркибидаги Суух туманида жайлашкан Чашма кышлагыда су үчүн катта жанжал рой берген. Икки кышлак аҳолиси булоқ өзіге тегишли экенини даъво қила башлаган. Интернетте тарқалган видеоларда томонлар бір-бірини тошбўрон қилгани, чегара сим тосқларини кўчириб олишга уринганини кўриш мумкин. Davlat xavfsizlik xizmat chegara qo'shinlari matbuot xizmati ushbu hodisa bo'yicha munosabat bildirdi. Qayd etishlaricha, yuzaga kelgan vaziyatni bartaraf etish uchun 2 O'zbekiston va Qirg'iziston mahalliy ma'muriyatlarining mas'ul rahbarlari voqea joyida uchrashgan. Hozirda vaziyat to'liq nazoratga olingan. Mojaroning sabab va oqibatlarini bartaraf etish bo'yicha tegishli choralar ko'rilmoqda, deyiladi Davlat xavfsizlik xizmat chegara qo'shinlari axborotida. Qirg'iziston hukumatining Botken viloyatidagi vakili matbuot xizmati xabariga ko'ra, Qirg'izistonning Qadamjoy tumani Chechme qishlog'i va O'zbekistonning Suux tumani Chashma qishlog'i aholisi o'rtasidagi ziddiyat 31-may kuni soat 12:30 lar atrofida kelib chiqqan. Hammasi ikki qishloq aholisi birgalikda Chachme qishlog'idagi buloqni tozalayotgan vaqtda yuz bergan. Buloq davlatlardan biriga tegishli ekani haqidagi da'volardan tortishuv yuz bergan. So'ng bu nizoga aylanib ketgan. O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripov 1-iyun kuni Qirg'iziston bosh vaziri 1-o'rinbosari Kubatbek Boronov bilan uchrashadi. Xabar berishlaricha, Qirg'iziston bosh vaziri 1-o'rinbosari Botkent viloyati Qadamjoy tumaniga kelgan. U O'zbekiston hukumati rahbari bilan chegara zonasida ikki qishloq aholisi o'rtasida 31-may kuni yuz bergan ziddiyatni muhokama qilishi kutilmoqda. Qirg'iziston hukumati ma'lumotlariga ko'ra, 1-iyun holatiga ko'ra chegara zonasidagi vaziyat tartibga keltirilgan. Rasmiylar xavfsizlik choralarini kuchaytirgan. Tegishli organlar mahalliy aholi orasida tushuntirish ishlarini olib bormoqda.